Tonu yenge kıp koyuldu. Bu ne iş bulak yenge indi bu? Tülün 4800 dolar kutu veremiz yenge. 4800 kama bu. Moşine radno kesilme yenge. Bu terimiz ha bu? Terimiz. Terimiz. Çangan. 18. Demek bunda kansiyoneri bu ara? Bu ara. Lüksüden değil mi? Kraskan eğitim indi. Kraska bor. 35% bor. Ana ko'ringlarchi changan. 2014 yil qancha yurgan? 148 ming. 148 ming yurgan 2014 yil. Nechi motor 60 nechtalik? 69. 69. Dongfeng qanida? Dongfeng arzonidan. Arzonidan. Yiliga necha ekan, salom alaykum. 2007. Nech pulga berib beramiz? Xolasiz berib yubor, shuni ham aytib beraman. 14. 14 yil. Bu Haifa ekan-a? Narigisi Dongfeng. Bu yil nechi? 14. 14. 14 kraska. Bordi, bordi. Qanaqa model deydi aka buni? 99 tali deydi, Changan model. Changan 99 talik. Yildiga necha ekan? Assalomu alaykum. Zuhurdimiz va Avto shahar. Avto shahar obunachilari sog'imisizlar, sog'imamizlar. 17 sentyabr haftaning yakshanba kuni Namangan moshina bozoriga Changanga kirib keldik. Ko'rsatamiz narxlarni. Shoshmay ko'rasizlar, video xuddi xolisa ancha qiziq bo'ladi. Zo'zolar obzor qilamiz. Boshlaveramiz. Sotiladigan moshinalar bo'lsa, ko'pchilik sotyapti. Xuddi xolisa tepli raqamlarga menga murojaat qilinglar, Telegram, WhatsApp, telefon qilaverasizlar. YouTube'ga boshingizni reklama qilib beramiz. Ko'pchilik sotyapti. Bozorga olib chiqib o'tiribsiz, uyingizda boshqa ishingizni qilaverasiz. Klient o'zi telefon qilib xarid qilib, pulini yo'lda qilib aytsa, xudo xolasa ancha odam sotdi, xudoga shukr. Shu murojaat qilaverasizlar. Boshlaveramiz. Xo'p, Haifa bor ekan. Aka, bu 2007 yil, aka. 2007 bu kesib tayyorlanganmi? Yo, zavodskoy. Zavodskoy, gruzovoy. Hech qayta kraskasi yo'q, mashina radno aka. Orqasi tirmiz aka. Motor mos korobka joyida aka. Uy qayda sir bo'lmasa aka? Uy Mashhadda aka. Namanganda yashang. Ko'rsatib qo'yaylikchi. Endi bu o'zining radno kraskasi aka. Radno kraskasi mana ko'ringlarchi. Mashina 150 ming probekda. 150 ming probek. Bu firmanikimi qanaqadir aka? Firmanikimi yo? Yo'q, ha, bitta uyga minilgan xonadondan kraprga chiqmagan mashina aka. Turgandek. Turgan mashina aka. Motorni yangi qilib qo'yildi. Pulga necha pul ekan aka endi bu? Pulini 4800 dollarga o'tib beramiz aka, xudo xolasa aka. 4800 kami bor. Mashina radno kesilmagan. Bu terimiz ha bu? Terimiz. Terimiz ha mana aka. Bittasini ochsangiz bo'ladi. Ishlarni ko'rib turibsizlar. 4800 kami bor. Kami bor. Qancha kam aytaveramiz? Endi kamini o'tib beramiz aka, xudo xolasa. Sizga taqalgan narx, magazin narxi emas. Nechtalik bu gaz balon? Gaz balon yana bola aka. Benzin bagi bor, tozalatgan olib qo'ydim aka. Hop, hop. O, demak qo'yiladi u. Qo'yiladi, qo'yib yurg'izib beriladi. Bordi hisoblayveramiz. Ha, bordi hisoblayveramiz aka. Tozalatgani? Gaz balon qanaqa? Gaz balon bitta 30 tali, bitta 65 tali. 95 tali. 95 tali. Qancha yuradi aka shunga? Shu aka 350 km yurar ekan. 350. 350. Ramalar butun maka. Ramalar butun, singan chiqqan joyi yo'q aka, xudo xolasa. Uning zapchasi muammo bo'lmaydi. Zapchasi muammo emas, zapchasi hamma zoti bor aka. Qani bering telefon raqamiga. 90lik. 90lik. 555. 3'te 5, ha? 60.08. 60.08. İsminiz? Baburcan. Baburcan'ı marzı kurulursa, azarız versin aki. Rahmet aki. Devam et oramız. Manoj kimden? Bana Manoj çıkan abi. Mayla. Ulan hoşlandım biz. Abrar kon çıkar oraya alı ume. Aki az bir baştan kete olsun ha. Yine ne için bunu? 18. 18. yıl Changan. 18. Demek bunda kansiyoneri bu ara? Bor. İşte lüksüden değil mi? Kraskan eğitim geldi. Kraska bor. 35% bor. Ana ko'ringlarchi Changan puliga qancha ekan, pulini oldin aytib yuboring. Puli 10 ming kami bor. 10 ming kami bor. Bo'ldi. Bo'ldi. Motor nechta talik bor? 98 talik. Qancha? 98 talik. Aka, shulikanda bu. O'ynaylar mana elektrik knopkadan qilingan. Ruli prostoy bo'ladi, yumshoq bo'lsa, shunaqa bo'ladimi? Nino ne? Mana o'zini zavodskiyda chexol kiydirib olsak, mana turaveradi yangida. Mikrofonni qo'yib olarkanmiz aka. Mikrofon bor aka o'ziniki bu, o'ziniki. Probek qancha dedingiz aka? 170 ming yurgan. Bu necha metr, necha metr bu? Qancha bo'ladi changanlar aka bu? Kim bilardi? Ular siz 270 qanchadirlar? Shunaqa aytdi, ha? 240 mi xullas. Esimdan chiqib qoldi. Xo'p, tunika qoplamalardan qilib zashnikda qilingan yoniga endi o'zingizlar qilib olasizlar, xudo xolasa aka. Gaz balon qanaqa?
65 ta xolos. Qancha yuradi shunga? Yuradi bir. 200 ga yaqin yuradi. 200 ga yaqin yuradi. Bu orqa balon nech qancha razmeri nechchi bu? 14 lik ekan-a? 14 lik ekan. Nima dedinglar mana? Qancha dedingiz? 10 10000 kam bor. 10000 kam bor. Aka naqd pul bo'lsa 9 dan tushib beramizmi? Yo'q, 9 dan baland. 2018 yilgi versiyasi mana. 9 dan tepasi telefon qilaveradi, ha? Yetmay qolsa-chi. Variant qilib beramiz ozmas, ha? Barter ham bordir, ha? Ha, barter bor, devomiz. Devoga barter bor. Qani, bering telefon raqamni. 95 95lik 705 705 08 08 08 08 ismingiz Akbarjon. Akbarjon aka da mojiz bo'lsa, aka bozoringizni bersin, ha, dokument muammo yo'q, xudo xolasa. Lavomi? Akam qarab, aka qarab turibdi hozir. Kelaman aka. Bo'ldi, Dongfeng bo'lsa arzonroq bo'lsa kelamiz. Yili necha aka? 2014 yil. Qancha yurgan? 148000 yurgan 2014 yil. Nechchi motor 60 nechtalik? 69talik. 69talik. Kraskasi qanaqa? Kraskasi tomda akfa toshigandi. Shilingan joyda o'sha yengil. Pastlar yaxshi joyda, ha? Pastlar joyda. Bo'ldi. Nech pul aka? Puli 8.5000. 8.5 ham bor. Dubul salon o'rtoqlar. Xo'p, ko'raveraylik-chi. 14 dedingiz, ha? 14 yilgi mana versiyasi. Din onun sidenlarga chexol taqib olamiz. Mana zavodskiycha turibdi. Magnitofonlar mana hamma yo'q bor. Probek qanaqa aka? 148000. 148000 yurilgan. U changan. Mana dubul salon. Orqasi ham mana kengroq bo'lar ekan, ha, ularda ham. Mana to'liq kelishlardan gaz baloni bormi? Bor. Mana taglari. Bu yoqni ham bir ko'rsating. Ko'rsatamiz aka. Xo'p, o'rtoqlar, endi juda podrobno ko'rsatmayman chunki ko'p mashina olaylik, ko'p narx-navo qilaylik, xudo xolasa. Xo'p, puliga Devo Damas'ga barter qilamiz. Barter bor. Puliga qancha? Puli 8.5. 8.5 ham bor. Narx puliga 7 ta va bitanimi aka? Shu 8 dan ozroq. 8 dan ozroq tushib beramiz, bo'ldi. Bering telefon raqamni aka. 99 99 lik 513 513 3700 3700. Ismingiz Akmaljon. Akmaljon aka, murojaat qilaverasizlar. Aka bozoringiz bersin. Dokument muammo yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi. Motorlar joyida hamma, ha? Bo'ldi aka. Xo'p. Dongfeng qanida? Dongfeng arzonida. Yiliga necha aka, salom alaykum. 2007. Nech pulga berib beramiz? Xolasiz berib, shuni ham aytaveraman. Tushib beraman. Uzr. 4.5 kami bor? Ha, o'zaman o'ldi. Yaxshi. Kes tayyorlangan, ha? Yo'q, zavodskiy. Zavodskiy bu, o'sha. Bo'ldi. Mashina yukka chiqqan ekan. Ramalari butun. 4.5 kami rama butun deyapti. Gaz balon qanaqa? 5. Qolar ham bo'lsa, xotirjam bo'lur. Ko'ringlar salonlarini. Mana. Dongfeng qizib qallar bo'lsa, telefon raqamini ayting-chi aka. 94 lik 158 57 07 4.5000 kam bor ekan. Uyog'ini mana kelishtirib so'raverasizlar mana. Bahona qilaverasizlar. Gaz balon nechta bor? 65 tami, 80 tami? 80 ta deylikchi. Anig'ini bilmaysiz hozircha, bo'ldi. Bering telefon raqamini. Aytdingiz, ha? Bo'ldi. Dokumentchi? Dokumenti bor, o'zim nomimda. Nech metr bo'lar ekan shu? 2.5 metr. 2.5 metr. Aka bozoringiz bersin, ha? Telefon raqam aytdilar. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Ketdik. Ketaveramiz. Xo'p. Aksamli. Mana shuni ko'raylikchi. Termizni deydimi? Bu hozir mana 170. Ha, kek bo'ldi. Doniyor ekan. Hi-fi. Anas kimdan edi mana? Egasi ketib qolishib shekilli. Shunda bitib chiroyli istan. A, o'sha kimdan so'rayapman aka? Yozildim-ku. Necha yil buni? 14. 14-yil. Bu Haifa ekan, ha? Narigisi Dongfeng. Bu yil necha? 14. 14. 14-chi kraska. Bordi. Bor. Qattiq qilganmiz. Kesilganmi bu? Zavodskiy. Zavodskiy yuk mashina bu, ha? Bo'ldi. Qani, ko'rsataylikchi. Motor nechtalik dedi buni? Qancha? 52 talik. Bu
Qancha yuk olar ekan aka? 1 tonna oshiq oladimi? 2 tonna. 1 tonna. 1.5 dollarlik a. Million ham sidenalar bor, mana chexollari bor, magnitofon. Buni rul mexanika aka bular ham a? Mexanika. Mexanika bo'ldi. Kondisionerlar endi yo'qdir a? Necha metr bu uzunligi? 270. Uzun ekan a? Nima dedi? Gaz balon 65 ta aka. 2 ta gaz balon. 65 ta, 2 ta, 3 ta. 90 ta. 95 ta. O, parkoplar ham bor ekan mana. Araba ham tortaveramiz haliga favqulodda. Ha, mashina ham tortib ketilaveradi. Xullas, qulayligi bor ekan buni. Hali. Mana ochsa bo'ladimi aka buni? Ochingchi bitta. Bitta ko'rsatib beray. İçlerini kursunlar sözü dümersin. İçideyken de otuzlarık ha? Bu oldu ki. Dikti porun. Bu kaç adet? 5 yarım. 5 yarım kem baba? Partir martirler var ha ki? Var. Var yani 5 yarım şu biramız ha ki bu da kalırsın. Bir dakika götürün şimdi bunu sana gösterelim. Bu Dongfeng niş metrelik ha ki bu kızı bu? 290. 290'lık. Ne deyisler? Yeli gel. Unutur. Bir yam unutur. Nişte falan at küçük. 52. Sizlerden yordam kurup çıktım herkesten. Min yordamları yapacağım. Kurilerçi. Hop. Oynaylar knopka ekan ha bunun ha? Lüks de. Kondisioner yok xolos ha? Kondisioner yok xolos. Lüks san ekan. Lüks salon deydilar. Mana ko'ringlarchi lüksini. Bu qancha yurgan aka bu? 200 dan o'tgan. 200 dan o'tgan. Uzun ekan bu. Bu 2 tonna olaverar ha? 2 tonna olar bu. Necha metr dediz? 290. 290 salkam 3 metr. Bu gaz balon nechta? Nechta gaz balon? 65 ta. 65 ta. Rasxot yo'q mashinada? Yo'q, rasxot yo'q. Qancha ekan bu? 8.5. 8.5 kami bor. Bo'ldi, bo'ldi aka. Naqdga bo'lsa 7 ga ketaverar. Yo'q, 7 ga. Tepadami? Bo'ldi. Qani telefon raqam beringchi. 93lik. 943. 943. 10. 10 00 00 telefon qilaverasiz ismingiz? Qobiljon. Qobiljon aka, murojaat qilaverasizlar. 8.5 5.5. 5.5. Qani, qaysi biri yo'qsa telefon xarid qilaverasizlar. Dokument muammo bo'lmaydi ichida. Ishga tayyor, muammosi yo'q mashina. Bozoringiz bersin-a. Xo'p, davom etamiz. Mashina haldan bir syomka qilib keta olmaydi. Shunga o'ti. Bo, kimda? Sizlardan emas buni? İçler yap, zor çıktı. Çangan zor çıktı var. Orkalar yam, teyye. Az balonları boğalar. Sizdan mı akam? Yo, endisi indi kelar. Siz ham kutib tursin aka. Egalari kelishmayapti. Shu lyuksdan mumkin bu ham? Ha, oynaylar buni olib kelar lyuksdan aka. 2021 yil 80 000 probek yurilgan. Ondan tepadadir bo'lsa mana narxi ham bilmayman. Ha, baland. Sizdanmi? Yo'q, agar ketib qolsa kelsin. 500 turadi. Ha, endi bilaman aqil chiroyli chiqqan ekan. Qancha 80 000? Ha, 80 000. Sizdanmi aka bu? 21. 21-chi. Qo'yman, qo'yaman. Telefon qilaman. Bu pulni aytding, bu telefon nomeringizni aytmayman. Pul 12.5. 12.5 kelishlarda. Ha, xo'p aka, xo'p. Ana ko'ringlarchi. Bizdan nima ketdi? Qo'ymay qo'yaramiz, mayli. Sotmasangiz sotmayapsiz-da bizdan. Ha, bizda ishimiz yengillatishadi. Xullas, mana 2014 changallar, bu yoqda ham changallar 2018.
Aka, mana sizlardan bu ham? Ha, menda aka. 2018 telefon raqam shu. Bu ham lyuksdan deydimi? Eng lyuks konteynerlar ishlaydi. Konteynergacha ham ishlaydi. Kraska. Top-toza. Probek. 180. 180 ming, ha? Bortlargacha toza qatdi. Bortigacha ham, bortiga ham uchqaga tegmagan, ha? Borti ham tozading. Bortida ham kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Mana qoplama qilinib tunikadan yonlarini qo'lida tayyor ekan xullas. Tagini shop qo'yibdilar. Oo, oynaylar mana knopka, sidina chexol. Ko'ringlar, hammasi tayyor. Yashang, yashang. Mana. Probek qancha? 180. 188. Puliga nechi pul ekan? 11.5 ming kelishtirib beraman. Mana konteyneri bor ekan mana. Konteyner ishlaydi. 11.5 ming kelishtirib beramiz. Borti ham toza deyapti. Bu nech metr aka bu? 2.70 deyapti. 2.70. 180 deyapti. Mhm. 4 ta balon yangi, 14 lik balonlar yuk boshi. 11 ming ekan balon. Top, bu puli 11.5 ming kelishtirib beraman. 11.5 ming kami bor. Nechtalik dedi motorni? 90. 98. 98 talik. Nima dedinglar o'rtalar? Bitta kommentga yozinglar. Assalomu alaykum. Hoji bo'y, yaxshimisiz? Sizmisiz? O'tib olaylik. Assalomu alaykum. Xo'p, bo'ldi. Bu o'o bu baqvatdan ekan-da changanda. Bu bir 2.5 3 tonna olar, ha? Qo'sh balon o'rtalar. Oldi ham risoldir, ha? Risol. Voy, malades, ana oldi ham risol. Qanaqa model deydi aka buni? 99 tali deydi. Changan model. Changan 99 talik. Yildiga necha ekan? Ha? Yildiga necha ekan? Tex pasporti bor aka shuni? Pasport ishxonada qolib ketdi. Bo'ldi. O'zim nomimda. Kraskasi bordir. Kraskasi galavida yo'q aka. Bordir. Bu ham mana tunikadan qilib listdan qoplama qilingan ekan. Necha metr aka bu? 330. 330 bu. Oo. Yonida ham gaz balon. Ikki yonida ham gaz balon. Ikki yonida ekan mana. Qani telefon raqam beringchi bunga? Mana bu ham. Ha. 90lik 215 72 70 telefon qilaverasizlar. Ismingiz nima aka? Husanboy. Husanboy aka, murojaat qilaverasizlar. Bitta kommentga ma'lumot beringlarchi. Bu en to'g'riligi modelining farqi bor-ku. Bu 11.5 11 dedingizmi? 11 ekan bor. 11.5 ekan. 11.5 ga bu olgan endi yilida farqi yo'q. Lekin mana yukni oladi, xudo xolasi. Oladi. Komment yozinglar. Qaysi birini olgan bo'lar dedilar? Mana yil yangiroq, lyuksdan olgan yaxshimi? Mana qo'sh balonli 3 tonna oladi. 3 tonna oladigan kuchlisini olgan yaxshimi? Bu fikrlaring bilaylikchi obunachilardan. Shu telefon raqamlari shu. Aka bozoringizni bersin. Barter, variant. Variant ham qilib beraveramiz, barter ham qilib beraveramiz, xudo xolasi. Kelishsa bo'ldi. Aka bozoringizni bersin. Lubay tarafga yuramiz deyaptilar, mana kelishaverasizlar. Hoji bobo deyishadi. Xo'p. Changallar. Menimcha nima deydi? Mazasini olib bo'ldik-a changallarni. Narxini bilib oldik demoqchiman. Poskallasini bilib oldik. Like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lish unutmanglar. Ketdik endi bu yoqqa qarab, nima bor ekan? Olib qo'yaymi? Nech pul? 5800 kami bor. Yili? 90? 4-chi yil. Nima deysizlar bo'ldi? Bu kesib tayyorlangan? Zavodskiy bo'lsa, koreyskiymi? Koreyskiy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha turing shuni salonni ko'rsatib oling. Mana salonni ko'rsatib. Tayyor aka. Bo'ldi, tayyor ekan-a. Bo'ladi. Tak. Tentlari bor. 5800 kami bor, tentlari bek ekan to'g'risi.
Telefon rakam. Telefon rakam etti. 99 mu? 99 mu? 48. 48. 40. 40 doğru yiyor. 40 doğru yiyor. İsminiz? Hayırlı. Hayırlı adım arzusu olursa. Dekmint mi amma yok? Yok işte sen de amma yok. Bazı arzu versin. Tamam. Hazma açılıyor kendine. Hoş günler.